Abasa surasi Makka'da nazil bo'lgan 42 oyatdan iborat. Abasa so'zi yuz burishtirdi ma'nosini bildiradi. Ushbu surayi karima mazkur so'z bilan boshlangani uchun unga nom ham bo'lib qolgan. Abasa surasi Makki suralardan bo'lib, aqida va payg'ambarlikka tegishli masalalarni muolaja qiladi. Shuningdek, unda insonni yaratishdagi, nabototdagi va taomdagi dalillar orqali Allohning bir va borligi isbot etiladi. Yana Abasa surasida qiyomat kuni va uning dahshatlari haqida ham so'z ketadi. Surai Karimaning avvalida a'mo, ko'zi ojiz sahobiy Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhuning qissalari keltiriladi. U kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning Quraysh ayonlari bilan mashg'ul ekanliklarini ko'rmay, u zotga baland ovoz bilan: "Ey Allohning rasuli, Alloh o'zingizga o'rgatgan narsadan menga ham o'rgating", deb halaqat berganlari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bundan g'ijinib yuzlarini burishtirganlari va yuz o'g'irganlari hikoya qilinadi. Bundan keyin esa u zot sallallohu alayhi va sallamga mazkur ish tufayli itobi ilohiy keladi. So'ngra Alloh taoloning hadsiz hisobsiz ne'matlariga qaramay inson noshukur, nonko'r va kofir bo'lishi haqida so'z yuritiladi. Keyin esa insonning nazari o'zining taomidagi Allohning bir u borligiga dalil bo'luvchi narsalarga qaratiladi. O'sha narsalardan ibrat olib, shukr qilish va iymonga kelishga da'vat qilinadi. Suraning oxirida esa qiyomat va uning dahshatlari, o'sha kunda kishilar o'zining eng yaqin kishilarini ham tashlab qochishlari, o'shandoq og'ir kunda mu'minlarning holi qandoq bo'ladi-yu, kofirlarning holi qandoq bo'ladi bayon qilinadi. Islomning avvalida musulmonlar soni sekinlik bilan o'sgan. Payg'ambar alayhissalom ko'p g'ayrat qilib, ko'proq odamni da'vat qilishga urindilar. O'zoti va barakot alayhissalomning Makkada obro'li, moli dunyoga ega kishilardan ham islomga kirib qolsa, yaxshi bo'lardi degan fikrlari bor bo'lib, Makka ayonlari bilan o'tirib, ularni islomga da'vat qilish bilan mashg'ul bo'lardilar. Bir kuni Quraysh qabilasi ayonlaridan ba'zilarini dinga da'vat qilib turganlarida ikki ko'zi ko'r Abdulloh ibn Ummu Maktum ismli sahobiy: "Ey Allohning rasuli, Alloh o'rgatgan narsadan menga ham o'rgating", deb baland ovoz bilan qichqirib kelib qoldi. U kishi payg'ambar alayhissalomning nima bilan mashg'ul ekanliklarini bilmasdan bu so'zlarni bir necha marta takrorladi. Muhammad alayhissalomga bu yoqmadi. Yuzlarini burishtirdilar, undan yuz o'girdilar. Shunda Alloh taolo o'z payg'ambariga xitob qilib, ushbu surai karimaning avvalidagi oyatlarni tushirdi. Bu ham Qur'onning haqiqiy ilohiy kitob ekanligiga yorqin dalildir. Qaysi boshliq o'ziga tanqidni asrlar bo'yi o'qiladigan ilohiy kitobda sobit bo'lishini xohlaydi. Payg'ambar alayhissalom Abdulloh ibn Ummu Maktumni shundan so'ng doimo hurmat qilib yurganlar. Bismillahirrohmanirrohim. Abasa va tawalla. Aftini burishtirdi va yuz o'girdi. Ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallam aftilarini burishtirib yuz o'girdilar. An ja'ahul a'ma. Ko'zi ko'r kishi huzuriga kelganda Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu: "Ey Allohning rasuli, Alloh sizga o'rgatgan narsadan menga ham o'rgating", deb kelganda shundoq bo'ldi. "Ey payg'ambar, va ma yudrika la'allahu yazzakka. Qayerdan bilasan, ehtimol u poklanur." Bu oyat Muhammad sallallohu alayhi va sallamga xitob bo'lib, unda Alloh taolo: "Ey Muhammad, qayerdan bilasan? Ehtimol
bu közü kör Abdullah ibn Ummu Maktum senden eşitken Kur'an ve başka talimatlar tufayli günahlarından paklanır. Sen bolsa boylarga bakıp ondan yüz ögürmakta sen.
g'ubor bosgan, ustini zulmat qoplagan. Ular ana o'shalar kofirlar va fojirlardir. Jannatiylarning chehralari porloq bo'lib, o'zlariga yetgan xushxabardan yuzlari kulguga to'lib turgan bir paytda boshqa toifa odamlar tamoman boshqacha, aksincha holatda bo'ladilar. Mazkur holatdagi kishilarning yuzini g'ubor bosgan, g'uborning ustidan zulmat ham qoplagan bo'ladi. Ya'ni ular g'am ustiga g'am, anduh ustiga anduh tortayotgan bo'ladilar. Chunki o'z dahshatlari ila hammani qo'rqinchga solib turgan qiyomat kunida u sho'rliklarga do'zax va uning azoblarining bashorati berilgan bo'ladi. Ana o'shalar kofirlar va fojirlardir. Imom As-Sawi aytganlaridek, ular bu dunyoda kofirlik ustiga fojirlik ham qilganlari uchun qiyomat kuni yuzlari qora bo'lgani ustiga g'ubor bilan ham qoplangan holda xijolat va farishonlar. Bu oyatlarda zikr qilingan mo'minlar va kofirlar vasfi ta'sirini o'tkazishi kerak. Mo'minlar qalbida xotirjamlik, xursandlik tuyg'usini, kofirlarga bo'lsa oxiratdan qo'rqish hissini uyg'otishi kerak. Shoyatki yomonlikdan qaytib, yaxshi yo'lga yursalar. Bismillahirrohmanirrohim.